Representing Uzbekistan, Ozoda Boltaboeva. Давай! Followers equal mark to 70 kilograms, rack height 40. Boltaboyeva Ozoda. Bugungi kunda men sport universitetida o'qiyman. Men sportga kelganli beri boshqa Ozodaga o'zgardim. Bu sport orqali ko'p natijalarga erishdim. Sport bilan bir yildan beri shug'ullanaman. Trenerim O'rozmet Qirol aka. Oldingi vaqtlari Nukusda qatnab shug'ullanadigan edik. Bu bizlarga qiyinchilik tug'diradigan edi. Trenerim bizlarga shug'ullanish uchun sharoit yaratib berdi. Bugungi kunda trener uyida shug'ullanyapmiz. Natijalarimga keladigan bo'lsam, yaqinda Misrda bo'lib o'tdi musobaqa. Bu musobaqada men 3-o'rinda oldim. Jarishda 73 salmoqdan chiqdim. Bugungi kunda men oldimga qo'ygan maqsadim endi bu yana indigi musobaqalarga yaxshilab tayyorlanib, endi birinchi o'rinda olishga harakat qilib, kelajagimizda maqsadimiz elimizni bayrog'ini ko'klarga ko'tarish.